Qizlar, men bu ikkita bazani sizlarga test qilib bermoqchiman. Menga shunaqa yoqadi shu ikkita baza. Так, qaranglar. Mana bu Estee Lauder bazasi. Hozir ko'rasizlar, кожа da qanaqa turadi. Mana men bu bazani test qilyapman. Effektini ko'ringlar, sizlarni ham точно sevdiradi. Потому что teringlarni такой silliq qilib qo'yadi. Mana silliq qilib qo'yadi. Пора larni ham yaxshi yotadi. И buni ustiga surgan любой тоналка ngiz bor-u, shunaqa zo'r yotadi ustidan. Ishonmasangiz, mana surib ko'ramiz. Yves тоналка sini. Bu meni eng yaxshi ko'rgan тоналка larimdan bittasi. Ozgina oldim. Ko'rib turgan bo'lsanglar, qaranglar, тоналка qanaqa yotadi. Кожа ni zo'r tanlasanglar, yaxshi baza tanlasanglar, кожа nglarga тоналка shunaqa dahshat yotadi. Xuddi o'zingizni yuzingiz shunaqa tiniqdek turadi, ko'rdinglarmi? Кстати, bu тоналка dan ham bor, $75 dan sotiladi.